Bugün yana bir razolat qurboni degan bo'ladi. Mana qoz ketirib joylashtirdi. İnsanlar kimlerdir tırnoqqa zor, kimdir esa uni qiladi xor. Bu narsalarni kadr ortidan turib ko'rish unchalik qiyin emas, lekin ming afsus bo'lsinki mana bu yerda turib bu bolani ahvolini, bu bolani hattoki onasi bilan gaplashganimizda ham qaysi ona borki na o'ligi na tirigi kerak deb aytish mumkin. Onasi bilan gaplashganimizda ham o'ligi ham tirigi ham kerak emas menga dedi. Hattoki u shifoxonadagilar ham bundan oldin aynan shu shifoxonada onasi bilan yotganida choynik piyolalarni otib, mana shu farzandini diodigacha otib arazlab shunaqa ishlar qilgani aytishmoqda. Bu inson bolasini, inson farzandini, odam atoni farzandini qiladigan ish emas. Videorolikda oxirigacha ko'ringlar ishlar. Menden uzar köp erkelem suyanmadım Can tamırın cani gecan bulanmadım Menden uzar köp erkelem suyanmadım Can tamırın cani gecan bulanmadım Razı bulup gittim ikin bilanmadım Kandak kley canın balım can balım Doğada mellik yüreğim kan balım
Qaraydigan yo'q-a? Qaraydigan yo'q-a? Qaraydigan agar zarur bo'lsa, top beramiz aka. O'zi bir kunki ertaga yakshanba ku o'zi. Oilasidan deyapti. Yo'q. Yo'q. Iloji bo'lsa kim? Bu bolani xullas aka mamnaqa narsa, videoni ko'rdingizmi yo'q bilmayman. Bu bolani onasi urib, dabdalasini chiqarib, odamlar rahmi keladigan holatga solib, sadaqa so'ragan chiqartiradi. Qaprach ekanligi. Bu o'zi Paxtaboddan. Shaharda yashayotgan. Shahardan berishgan, shaharda yangi bozor. Yo'q, qo'ying o'shani. Sizga byudjet tashkilot. Bizda 100% dorilarni hamma. Qichmay chiqatinglar. Menga qarang, buni shu holatini bolaga fiksatsiya qildirib olish kerak edi-da. Bolani. Ekspertiza tayyorlash kerak, ertagiga tayyorlatinglar. Faqat yana bitta anaqasi bor. Oy, Qudratilla, men mashina olib kelgani ketyapman. Kattasini olaymi? Bo'ldi-ganda, men olaman. Qo'rqatasini olaymi mashinani? Mashina olib kelaman. Bitta pul sotadi. Aka, faqat